Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Mana shu videoda kichkina bir ishimizdan video lavha bo'ladi. Bu sizga manzur bo'ladi degan umiddamiz va biz videoni boshladik. Mana qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, anchadan buyon kontent qilmagandik. Hozir mana bitta kontent olyapmiz. Siz qadrli kuzatuvchilar uchun bir foyda bersa yaxshi. Xursand bo'lamiz. Bu yerda biz 7 radiator joyladik. Bu nimaga bo'lsa bu vaqtincha dimoxod. Mana rashtil vaqtincha nasosimiz 6 far kotel anjon kotelı. Buni sistemani 2ga bo'lib tashlaganmiz. Mana u tomonda 3 radiator mavjud, u tomonda esa 4 radiator mavjud. Hozir sekin ko'rib chiqamiz. Olov yoqqanimizga 5 minut bo'ldi. 25 gradusga chiqardi hozir. Olov ham ko'rishimiz mumkin mana. Yoqilish jarayoni olovga mana. Mana shu joyda montaj bo'lgan. Bu birinchi radiator. Hozir mana ilib qoldi. Bu yerda bitta radiator mavjud. 40 ga 1.60. 40 ga 1.60 radiator bu yerda mavjud. Bu yerda esa hozir remont ishlari ketyapti. 40 ga 1.20 dan 2 ta joylaganmiz bu yerga. Duvoq turibli sistemada bo'lgan. Ertaga bu yerda stiyajkada yopilib ketadi. Kablolarni mana Waterpro ventillardan foydalanganmiz. Waterpro mana. Bu yerda bitta 30 ga 2 metrli radiator qo'yganmiz. Bu xonada ham 2 ta radiator mavjud. 40 ga 40 radiator bor bu yerda. Mana yana bitta. Yerni tagidan olib ketganmiz trubalari. Hozir mana ilib qoldi. Har bitta qilingan montajda mana shu izolyatsiyadan foydalanamiz. Bu izolyatsiyaning foydasi albatta mavjud. Hozir mana shu yerda turbalarımız polni Waterpro turbalardan foydalanganmiz. Fittinglarimiz esa Hydroplus. Ventillarimiz ham Waterpro ventillardan foydalanilgan holda. Mana har bitta turba izolyatsiyaga olingan. Devorichni ishtirobi qilib, devorichga tiqqanmiz turbalari. Devorichdagi turbalarimiz ham izolyatsiyada kelgan va bu yerda chiroyli ko'rinishi uchun ertaga udrinitel qo'yganmiz. Bu yerdan xuddi shunaqa. Bu yerni mana shu yerdan uyib olib o'tganmiz. Mana shu xonada ham bitta radiator mavjud. 40 ga 1.60 radiator bor bu yerda. Ko'rishingiz mumkin. Общий. Xullas, mana ko'rib turganingizdek 40 gradusga issiqlik chiqdi. Bu yerda taqsimot qilishimizni albatta foydasi bor. Taqsimot bu tomonni 3 radiatorda ishlatmasdan o'pishi nima qiladigan bo'lsa, mana shu ventilni yopib 3 radiator ishlatmasligi mumkin. Va suv to'kish kerak bo'lsa, mana shu ventillarni yopib turib, suv bemalol sliv mavjud. Suv to'kib kotelni almashtirib yoki qanaqadir ishlari qilsa bo'ladi. Hozir mana 40 gradusga qarab ketyapti. Batareyalarimiz 7tasi ham ishlab turibdi. Shu kotelimiz nasosimizni obratga qo'ydik. Podachaga emas, obratkaga joyladik. O'zi mana shunday ham nasos birinchi polajeniyada ishlab turibdi. Uni o'zi ko'rishingiz mumkin. Birinchi polajeniya, o'zi 2
birinci plajını koyduğumuz. Hani ikinci plajını koyduk o zaman. Suğumuz sal tez olarak hareketlendi. İkinci plajını da. Başınaka yaplar. Hürmetli YouTube uzatıcıları. Şu işimiz, kontentimiz ki yok hamuza. Bir like ve podpiskana ayamayızlar diye umut edemiz. Kulu kulası. Yani gittiler yine. Golden Day Show.